Do'stlar, hammaga xayrli kech. Ispaniya Superkubogida ishtirok etadigan jamoalar La Liga doirasidagi o'z o'yinlarini o'tkazib olishdi. Kecha Barselona Espanyol mehmoni bo'ldi. 2-0 hisobidagi g'alaba. Ko'rdingiz, Espanyol anchagina qiynab qo'ydi. Agar Joan Garsiyaning fantastik seyvlari o'sha Dani Olmo hamda Lewandowskining gollarigacha bo'lgan daqiqalardagi fantastik seyvlari bo'lmaganda, umuman fenomenal o'yin ko'rsatdi. Juda qiyin bo'lardi Barselonaga, lekin Barselona an'anaga aylantirgan o'sha oxirgi 4 yoki 5 o'yinda 2-0 hisobida gol o'tkazmay g'alaba qozonyapti. O'zi Espanyol bilasiz, Kataloniya derbisi umuman o'yin oldidan vaziyatni ular yondirib tashlashdi. O'sha atrofdagi peshtaxtalarga reklama bannerlarini yopishtirib, biz Kataloniyaning birinchi raqamli klubimiz deb. Lekin oxir-oqibat do'stlar, klass, individual mahorat o'z so'zini aytdi. Barselona 0-2 hisobida mag'lub etdi Espanyolni va do'stlar, Ispaniya Superkubogining yana bir ishtirokchisi Real Madrid Bernabeuda Betisni qabul qildi va 5-1 hisobdagi dahshatli g'alabani qo'lga kiritdi. Mbappe yo'q, Hausen yo'q, bilasiz, lekin shunga qaramasdan menimcha bugun Xabi Alonso o'zining o'zi istagan Real Madridda qanday ko'rishni istayotgan o'yinni ko'rsata oldi. Gonzalo Garsiyadan hat-trick, Rodrigo umuman ajoyib formada. Uning paslarini ko'ryapsiz, hattoki Asensio gol kiritdi do'stlar. Ko'ryapsiz do'stlar, baribir hamma narsa majburlikdan kelib chiqyapti. Xabi Alonso do'stlar qanday qilib Gonzalo Garsiyadek o'sha jahon chempionati, klublar o'rtasidagi jahon chempionatida ham o'zini ko'rsatgan maxluq futbolchini zaxirada ushlab o'tirganini tushunish juda ham qiyin. O'zi ko'p narsalar bilasiz majburlikdan keyin amalga oshiriladi. Kecha Espanyolga qarshi Barselona qiynalayotgan paytda ham Flick zaxiradan nechta futbolchi tushirgan bo'lsa, hammasi yo gol kiritdi yoki Fermin Lopes aytaylik o'sha ikkita golli uzatmani amalga oshirdi va Pedri ham o'yinga tempni qo'shib berdi. Real Madridda ham xuddi shunday, bugun Mbappe bo'lmagani uchun Gonzalo Garsiya umuman boshqa darajada o'ynab yubordi. Va do'stlar, bizni o'tgan mavsumdan da dahshatliroq o'tadigan Ispaniya